Nogiron farzandi bor onalarga pensiyaga chiqishda qanday imtiyozlar bor? Amalda umumiy asoslarda ayollarimiz 55 yoshdan pensiyaga chiqadigan bo'lsa, qonunning 12-chi moddasiga asosan bolalikdan nogironligi bo'lgan farzandlarning onalari umumiy belgilangan pensiya yoshini 5 yilga qisqartirgan holda, ya'ni 50 yoshida pensiyaga chiqishlari mumkin bo'ladi. Bunda imtiyozni shartini bajargan holda pensiyaga chiqish huquqi taqdim qilingan. Sharti shundaki, bolalikdan nogironligi bo'lgan farzandning onasi talab qilingan 20 yillik stajiga ega bo'lishlari kerak. 20 yillik staji davrida shundan 7 yili 4 ta faoliyatga asoslangan staji hamda keyingi 7 yildan keyingi faoliyat davrlari, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxsga qaragan davr, oliy ta'lim muassasasida o'qigan davr va boshqa umumiy asoslardagi mehnat faoliyati bilan hisoblangan davrlar asosida 20 yillik stajiga ega bo'lish kerak. 7 yillik faoliyat turini to'xtaladigan bo'lsak, 4 ta faoliyat turi asosida pensiyaga chiqish huquqi belgilab qo'yilgan, ya'ni fuqaroning pensiya jamg'armasiga to'lagan sug'urta badali, yagona ijtimoiy soliq summasi yoki ijtimoiy soliq, undan tashqari mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlari, harbiy xizmatni o'taganligi to'g'risidagi ma'lumotlar yoki yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullangan davrlar asosida 7 yillik staj davomiyligi aniqlanadi, talab qilinadi. Va 7 yillik davrdan keyingina fuqaroni o'sha bolalikdan nogironligi bo'lgan farzandga qaragan davrlari va oliy ta'lim muassasasida o'qigan davrlari, shuningdek bola parvarishi ta'tilida bo'lgan davrlari qo'shib, jami hisoblanganda 20 yillik staji bo'lganda imtiyozli asoslarda pensiyaga chiqish huquqi beriladi.